Asıldan mazkur undan şey etmek. 22 mart buyuk o'zbek astronomi, matematigi va davlat arbobi Mirzo Ulug'bek tavalludining 623 yilligi poytaxt Kobulda nishonlandi. Bobur bog'ida kitob nomidagi madaniy markaz tomonidan uyushtirilgan yig'inda o'nlab kishi, afg'onistonlik o'zbek ziyolilar qatnashgan edilar. Marosimda chiqish qilgan olimlar va yozuvchilar Mirzo Ulug'bek hayoti va faoliyatining ayrim qirralari ustida to'xtalib, Afg'onistonda Mirzo Ulug'bek deyarli o'rganilmaganini ta'kidladilar. Yig'in ishtirokchilari Mirzo Ulug'bek hamda turkiy xalqlarning buyuk adabiy, ilmiy va siyosiy simolarini afg'onlarga tanishtirish uchun ilmiy konferensiyalar tashkil etilishi zaruratini tilga oldilar. Afg'onistonlik o'zbek jurnalist Hasan To'lqin bu haqda mana bularni bayon etdi. Bugun o'sha Temurning nabirasi Ulug'bekning 623 yilligi Afg'onistonda ayniqsa Kobulda birinchi marta muhtasham yig'in o'tkazish bilan nishonlandi. Ushbu yig'inda afg'onistonlik mana shu Ulug'bek haqida tahqiq qilgan bilim yurt ustozlari va bu sohada Ulug'bekni o'sha qilgan ishlarini o'rgangan ustozlar va olimlar chiqib suhbat qildilar. Biz yoshlar mana shu Ulug'bekning kimligi va uning qilgan ishlari haqida mana shu majlisda bo'lib ko'p narsalarni o'rgandik. Yig'in ishtirokchilari marosim so'ngida Bobur bog'ida joylashgan Zahiriddin Muhammad Bobur maqbarasini ziyorat qildilar. Ulug'bekning tavallud kuni ilk bor poytaxt Kobulda nishonlandi. Bundan 23 yil oldin Ulug'bek tavalludining 600 yilligi Afg'onistonning shimoliy viloyatlaridan Juzjon markazida nishonlangan edi.